Assalomu alaykum. Men Zahidova Mavjuda, sog'lom ovqatlanish bo'yicha mutaxassis, dietolog o'z tavsiyalarim bilan bo'lishni davom ettiraman. Bugungi mavzuimiz hammamiz bilamiz, grechkani qanchalik foydali ekanligini. Grechka juda ham vitamin, mineral, aminokislotalarga boy bo'lgan. Ya'ni immunitetingiz tushib ketsa yoki gemoglobiningiz tushib ketsa, juda ham foydali xususiyatlari ko'p shu tarzda. Faqatgina yurak xastaligi yoki asab tizimi muammoingiz bo'lsa, ozgina grechkadan taomnoma tuzishni tavsiya beraman detox sifatida. Hozirda men sizga taqdim etadigan taomimiz bu grechkali kotlet bo'ladi. Buni aynan qand diabeti bor insonlarga tavsiya etiladi va parhezda, ya'ni ortiqcha vazndan xalos bo'laman degan insonlarga tavsiya etiladi. Buning uchun bizga 300 gram laxim mol go'shti, 300 gram grechka kerak bo'ladi, 2 tuxum va 2 dona piyoz kerak bo'ladi. Go'shtimizni qaynatib pishirib olamiz, grechkamizni ham suvda qaynatib olamiz, 2 dona tuxumimizni piyozni past olovda dimlab olamiz. Keyin bularni hammasini birgalikda jamlab go'sht maydalagichdan chiqaramiz. Yana bir nimani tavsiya etaman, aziz uy bekalari, imkon qadar go'sht taxtakachi bilan sabzavot taxtakachini bitta qilmaslikni. Albatta, go'shtniki alohida, sabzavotnikini alohida qilish kerak. Bu gigiyenaga ham go'shtdagi har xil narsalardan oldini oladi va imkon qadar xom go'shtga alohida taxtakach, baliqqa esa albatta plastik taxtakachdan foydalaning. Go'shtni qozonchaga solamiz, ichiga suv solamiz va albatta 1 soat davomida qaynatib pishirib olamiz. O'zi tavsiya beraman, ana uyda yig'inlardan kelgan mesnoy zakuskalar qoladi. Shularni bitta qaynatib kotletga qo'llasangiz bo'ladi. Chunki bugun kesilgan go'shtlarni ertasi kuni biz iste'mol qilamiz. Masalan, kabobdan qolgan go'shtlarni, grill tovuqlarni bolalarimiz iste'mol qilmaydi ertasi kuni. Isrof qilmang. Imkon qadar mana shu tarzda kotletlar qilib tayyorlab bersangiz bo'ladi. Faqatgina grechkadan emas, balkim ichiga sabzavotlar ham qo'shsangiz juda ham mazali, sog'lom ovqatlanishga to'g'ri keladigan kotletlar bo'ladi. Endi go'shtimizni qozonchaga solib 1 soat davomida qaynatib olamiz. Go'shtni ichiga tuz, lavr bargi va qora murch solishni tavsiya beraman. Go'shtimizga 2 lavr bargi qo'shamiz va qaynab chiqqandan keyin ko'pigini olamiz. Endi bilamiz, mana grechka qanchalik foydali xususiyatini aytib o'tdim. Bilib qo'yinglar, grechka bu murakkab uglevod, ya'ni organizm uchun juda ham foydali va ortiqcha vazn yig'maydigan mahsulotlardan biri hisoblanadi. Bu grechkani hozir yuvib, qozonchaga solamiz va pishirib olamiz. Mana grechkani qo'ydik, qozonda hozir go'shtimiz ham tayyorlanyapti. Endi piyozimizni to'g'rab olamiz. Hamma bilib qo'yishni xohlardim, murakkab uglevod nima ekanligini. Murakkab uglevod bizani tanamiz uchun juda ham foydali mahsulotlardan biri. Uglevodlar 2 turga bo'linadi. Bu murakkab uglevodlar bilan yengil uglevodlar. Yengil uglevodlarga nimalar kiradi? Yengil uglevodlarga oliy navli undan pishgan hamma mahsulotlar kiradi. Shirinliklar, tort, pirojniylar, bular hammasi yengil uglevodlarga kiradi. Imkon qadar ratsiondan bularni olib tashlashni tavsiya bergan bo'lardim. Chunki ko'pgina kasalliklar ana o'shanga bog'liq. Sizni ortiqcha vazn yig'ishingiz, yurak xastaligi, qand diabeti mana mashu yengil uglevodlarni ko'p iste'mol qilganingiz uchun kelib chiqadi. Imkon qadar drojji solingan nonlardan voz keching. Drojji solingan pishiriqlardan va bolajonlarimizga imkon qadar drojjili mahsulotlarni kamroq yedirishni tavsiya beraman. Chunki drojji juda ham zararli va ko'pgina kasalliklarni qo'zg'atib chiquvchi mahsulot hisoblanadi. Agarda siz drojjili mahsulotni iste'mol qildingiz, tasavvur qiling, siz quruq drojjini suvga qo'shganingizdan keyin drojji ko'payadi, ya'ni 2-3 barobar xamirimiz oshadi. Va xuddi shu tarzda siz o'sha drojjili xamir ovqat oshqozoningizga tushgandan keyin u yana 2-3 barobarga oshib,
kattalashadi va u tez qonga so'rilib, yog'ga aylanadi. Imkon qadar oliy navli undan pishgan hamma mahsulotlardan voz keching. Hozir etasiz, nima yesam bo'ladi. Faqat tarkibini o'zgartirishingiz mumkin bo'ladi. Bemalol javdar unidan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Grechka unlari bor, kepakli unlarimiz bor. Va tegirmon unimiz ham bor, bizani bilamiz ota-bobolarimiz. Tegirmon unidan foydalangan va ortiqcha vazndan hech kim qiynalmagan. Tavaga 2-3 qoshiq yog' qo'yamiz va past olovda piyozimizni o'ldirib olamiz. Har doim ta'kidlayman, uy bekalarimizga ovqatlaringizni qovurmasdan tayyorlashni, dimlab tayyorlashni tavsiya beraman. Mana go'shtimiz pishyapti, grechkamiz tayyor bo'ldi va piyozimiz dimlanguncha endi navbat salatga. Bu salatimiz uchun bitta baqlajon, bitta kabachki, ikkita bolgarski kerak bo'ladi. Buni yog'da qovurib olmaymiz. Bodring pomidorimizni to'rab olamiz. Juda ham mazali, ayni yoz mavsumiga to'g'ri keladigan sabzavotlar bilan, ya'ni shu hozir tayyorlayotgan grechkali kotletimiz bilan juda ham mazali salat bo'ladi. Uyingizda bor ko'katlardan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Mana sarimsoq piyoz, sarimsoq piyozni qanchalik vitamin C-ga boyligini juda ham yaxshi bilamiz. Ayni shamollash davrida, ayni pandemiya davrida imkon qadar o'zimizni, bolajonlarimizni, oila a'zolarimizni himoya qilish biz ayollarning qo'lida. Mana endi bitta pomidorimizni ham to'g'rab olamiz.
tavsiya beraman, tayyorlab ko'ring. Bu nimadan? Praktikadan o'tib chiqqan. Tavsiya beraman, bu praktikadan o'tib, men oila a'zolarimga kim birinchi marta iste'mol qilsa, baribir bu salat juda ham yoqadi. Salatlarni mayda to'g'rash tavsiya etilmaydi, chunki ko'proq chaynash kerak. Albatta, go'shtli ovqatlardan oldin sabzavotli salatlar tavsiya etiladi. Nima uchun? Oshqozon peristaltikasini ovqat tushishiga tayyorlab boradi va to'qlik hissini undan oldin berib bo'ladi. Mana 15 daqiqamiz o'tdi va sabzavotlarimiz tayyor bo'ldi. Mana go'shtimiz tayyor bo'ldi. Buni suvdan olamiz. Bu taomimiz juda ham barakali bo'ladi. Mana blenderga solamiz. Endi xuddi shunday grechkamizni ham solamiz. Grechkani ham blenderga solamiz. Agarda uyingizda blenderingiz bo'lmasa, bemalol go'sht maydalagichdan chiqarishingiz mumkin bo'ladi.